voqealarning haddan tashqari dramatizatsiyasi har kimning hayotini qiyinlashtirishi mumkin. Odamlar ular bilan sodir bo'layotgan voqealarni turlicha baholaydilar. Kimdir muammodan voz kechib, hech narsa bo'lmagandek davom etadi. Kimdir chivindan fil yasab, ahamiyatsiz muvaffaqiyatsizlikni fojiaga aylantiradi. Drama sahnada yaxshi, lekin real hayotda dramaturgiyaga moyillik salbiy oqibatlarga olib keladi. Xo'sh, o'zingizni to'liq bilaman deb o'ylaysizmi? Bu test sizning ko'zlaringizni ochadi. Birinchi bo'lib nigohingiz tushgan narsani eslab qoling. Agar siz birinchi bo'lib tulkini ko'rgan bo'lsangiz, siz ko'p hollarda o'z his-tuyg'ularingizni boshqarasiz. Sizni mutlaqo muvozanatli odam deb atash mumkin. Lekin ba'zi holatlar sizni oyoqlaringizdan yiqitishi mumkin. Keyin esa charchoq va kuchsizlik fonida arzimas narsalar sizga falokat bo'lib tuyuladi. Kelajak qo'rqinchli va umidsiz ko'rinadi. Siz ozgina dam olib, vaziyatni qo'yib yuborishingiz bilan hayot yana uyg'unlikka to'ladi. Va dramadan hech qanday iz qolmaydi. Umuman olganda, siz haqiqatga yetarlicha munosabat bildirasiz. Uni shunday qabul qilasiz va kamdan-kam shikoyat qilasiz. Qushlar, siz shunchaki drama dahosisiz. Siz har qanday muammoni dunyoning oxiri deb bilasiz va siz million yutganingizdek eng kichik muvaffaqiyatlarni nishonlashga tayyorsiz. Tuyg'ular bilan yashash siz uchun ham qiyin, yoningizda bo'lganlar uchun ham. Siz tez-tez o'z zaifligingizni his qilasiz, xavotirlanasiz va kelajakdan qo'rqasiz. Vaholanki kelajak hali kelmagan. Har qanday kichik narsa sizni bezovta qilishi mumkin. Ba'zida esa bular sizni rejalaringizdan voz kechishga majbur qiladi. Siz albatta bu haqda biror narsa qilishingiz kerak. Aks holda barchasi muvaffaqiyatsiz tugashi mumkin. Agar siz birinchi bo'lib yuzni ko'rsangiz, vahima siz uchun mos kelmaydigan narsalardir. Siz shu qadar aqlli va tiniq odamsizki, sizni dramatizatsiya qilishga majbur qiladigan voqealar deyarli yo'q. Sizda ham boshqalar kabi muammolar bor, lekin siz yig'lamaysiz va bu haqda qayg'urmaysiz. Balki tinchgina borib hal qilasiz. Bilasizmi, haddan tashqari zo'ravon his-tuyg'ular vayronkorlikdir. Shuning uchun siz o'z his-tuyg'ularingizni nazorat qilishni va mayda-chuyda narsalar haqida qayg'urmaslikni o'rgangansiz. Drama bu sizning kuchli nuqtangiz emas va buning uchun sizni faqat tabriklash mumkin. Siz birinchi bo'lib nimani ko'rdingiz va bu test sizga qanchalik mos keldi? Buni izohlarda yozib qoldiring. Like bosish va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.